Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, joriy yilning 8-avgust kuni O'zbekiston Respublikasining Davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Ushbu qonun 10 bob va 64 moddadan iborat. Mazkur qonun O'zbekistonda ijro hokimiyati funksiyalarini amalga oshiruvchi davlat organlari va tashkilotlaridagi 118 mingdan ortiq davlat fuqarolik xizmatchilarining faoliyati bilan bog'liq barcha munosabatlarni yagona qoidalar asosida tartibga soladi. Qonunning 62 moddasida uning mohiyati va ahamiyatini davlat fuqarolik xizmatchilariga yetkazish hamda aholi o'rtasida tushuntirilishini ta'minlash nazarda tutilgan. Shu maqsadda Prezident huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi huzurida maxsus ishchi guruhlar tuzildi. Agentlik mas'ul vakillari, siyosatshunoslar, professor-o'qituvchilardan tarkib topgan ishchi guruhlar qonunni keng targ'ib qilish, mazmun mohiyatini eng quyi bo'g'inlarda faoliyat yuritayotgan davlat fuqarolik xizmatchilariga ahamiyatini aholiga yetkazish maqsadida 8-17 avgust kunlari 57 vazirlik va idoralarning markaziy apparatlari hamda hokimliklar, davlat organlari va tashkilotlarning hududiy va tuman shahar darajasidagi 609 ta bo'linmalarida tushuntirish targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Ularda jami 18 ming nafar davlat fuqarolik xizmatchisi ishtirok etdi. Taqdimot, ochiq muloqot va seminarlar shaklida o'tkazilayotgan targ'ibot jarayonlarida davlat fuqarolik xizmatining asosiy prinsiplari, davlat fuqarolik xizmatchisining huquqiy maqomi, majburiyatlari, huquqlari, davlat fuqarolik xizmatini tashkil etish, davlat fuqarolik xizmatiga kirish, xizmatchilarning kasbiy kompetensiyalarini uzluksiz oshirib borish, davlat xizmatchisining ijtimoiy himoyasi kabi muhim yo'nalishlarda ma'lumot berilmoqda. Ishchi guruhlar a'zolari tomonidan ishtirokchilarni qiziqtirayotgan savollarga javob berilmoqda. Davlat xizmatchilari tomonidan berilayotgan takliflardan qonunosti hujjatlarini ishlab chiqilishda foydalanilmoqda. Shuningdek, qonun mohiyatini aholi orasida keng targ'ib qilish maqsadida ommaviy axborot vositalari orqali 2000 yaqin intervyu, suhbat, ko'rsatuv, reportajlar, targ'ibot roliklari tayyorlanib, efirga uzatildi. Qonun mohiyati yuzasidan xalqaro press-klub sessiyasi taqdim qilindi hamda matbuot anjumani tashkil etildi. Shuningdek, qonun targ'iboti yuzasidan ijtimoiy tarmoqlarda 2,5 mingga yaqin xabar, munosabat, infografika va sharhlar e'lon qilindi. Targ'ibot tadbirlari davom etmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.